barcha barchaga xayrli oqshom belgilangan vaqtda dasturimiz yana efirda 90 yoshida ham qo'lidan igna tushmaydigan navoiylik onaxon to'rtinchi avlod ko'rdim 3 uchta chevaram bor <laughs> chevara O'qishlarning ayriliqdan keyingi uchrashuvi yangicha tartibda ish boshlagan restoran bu yer haqida ijtimoiy tarmoqlarda o'qib qoldim hamda ijodkor dugonalar chellenji barchasi haqida bugungi dasturimizda poytaxtimizda ochilgan g'alaba bog'i ajdodlarimiz jasorati manguligining timsoliga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi yangi majmuaning maydoni 12 gektardan ziyod bu yerda tarixiy muhit jonlantirilgan go'yo shon sharaf muzeyi matonat madhiyasi va ko'z yosh kabi monumentlar urush davrining achchiq haqiqatlaridan so'zlaydi mazkur bog' haqida batafsil keyingi dasturlarimizda tanishtiramiz ayni paytda yigirma yoshida frontga otlangan xo'jaymberdi otaning so'zlariga quloq tutsak 9 may sanasini qo'shaloq bayram sifatida nishonlaydigan otaxon buyil to'qson olti yoshni qarshi oldi xo'jamberdi ota turg'unov andijon viloyatining oltinko'l tumanidan ikkinchi jahon urushida snayperlar safida jang qilgan bu inson bir necha bor jarohatlanishiga qaramasdan to urush tugamaguncha ortga qaytmagan g'alabani berlinda qarshi olgan Yağımızdan köpükə çıxıb var qalandı bel küsə. Baş ağrısı. Mən baş ağrısı istər bel tutğanmam, balat, kepadam. Bunun müəyyənəsini qoyğan ayağımda otub təşə qaldım. Mənə mənə görə də ayağımda xalas dişcə. Dişcə var xalas ayağımda. Bu məyni abçe şey məmuz oldu. Yoxdur, arxına qoyub qoygön dedim. yog'oc boylabham yuraveraman deganman xirurgga jucha qo'yib tuzatgan ana endikib yuribman suhbatdoshimiz rossiya ukraina belarusiya polsha estoniya davlatlarining qishloq va shaharlarini dushmandan ozod etishda ishtirok etgan stalingrad yaqinidagi qirg'inborotlarni ham o'z ko'zi bilan ko'rgan Mehmet Korkan'da o zamanlar da bütün Çin'iyle işte mevze bu değerlerimle basıp Uz koyu olgun, kum olgun e, Ravdamdaki bu hamrazları hatırlar diye mavaltım Ben uz koyduğumla korkanım için rahmim gelip Büyük bir cevap verken de bağırmadım Öyle korkunca can kılamandım Ölmezsen bana keldim umrimdan barakan. ekan mana yuribman biz 2018 ming o'n sakkizinchi yil o'n oktyabr kuni prezidentimiz shavkat mirziyoyevni tashabbuslari bilan qarorlari bilan Ariol shahriga dadam jang qilgan joylarga borib keldik o'sha xotira maydoniga chiqib o'sha aryol xalqini o'sha yerda o'tib ketyapturgan odamlari ko'rib xursand bo'lib dadamni yuzlaridan o'pib op, g'alabaga hissa qo'shganiz siz tufayli mana ozod yuribmiz deb ketdi juda men ta'sirlandim bundan to'qqizta farzand xudoga shukur shularni voyaga yetkazdirdik ancha muncha qiyinchiliklarni ham hammasini o'tdik mana cholim meni yonimda turib hech narsa bo'lmaydi bu narsam bundan yaxshi bo'lib ketamiz hali deb yaxshi muomalalar qildi cholim urushlardan gapirib beradi yig'layman yupanaman nimaga endi ko'rmasam ham ko'rganday bo'lamanda o'zi ham gapirib o'zi ham yig'laydi urush urush ekan tinchlik tinchlik ekan xudoga shukur endi bundan buyoqqa ham allohim hammamizni salomat bo'lsin endi bundan buyoqqa ham osmonimiz muzaffa bo'lib yursin bolalarim hozirgi vaziyatda sog'omon bo'lishimiz uchun bizdan tartib intizomga rioya qilish talab etilmoqda koronavirusga qarshi kurashishning asosiy sharti ham shu har bir inson avvalo o'zini himoya qilish kerak psixolog shoira Soqova biz bilan aloqada xayrli oqshom shoira opa xayrli oqshom baxtiyor xayrli oqshom aziz yurtdoshlar karantin qoidalari bosqichma bosqich yumshatilmoqda va to'g'risini aytadigan bo'lsak o'zimizda ham qandaydir xotirjamlik paydo bo'ldi vaholanki aynan hozir yanada ehtiyotkor bo'lish kerak karantin paytida o'zimizni o'sha juda yam ko'p yig'ilib qolgan ishlarimizni tezroq amalga oshirish ilinji hammamizda bor lekin karantin qoidalari yumshatilgani bilan kasalliklar hali to'liq chekingani yo'q shuning uchun ham og'ir bosiqlik bilan vazminlik bilan mulohaza bilan 'shu karantinda belgilangan qoidalarni buzmagan holda ularga rioya qilgan holda karantindan keyingi hayot bosqichiga etapma etap o'tishimizni to'g'ri deb hisoblayman sababi yana, qiladi, Nalbette, saklar, uşlar, qilir, yana hatı, ehtiyot vaxte, ham ehtiyotkor bo'lishni talab qiladi karantindan keyingi bosqich albatta odamlar gavjum bo'lgan joyga bormaslik o'sha do'konlarda masofani saqlash ichki xotirjamlikni ushlash tozalikka tartibga rioya qilish va yana bitta jihati maskalarni hali yechishga shoshmaymiz siz o'zingizni ehtiyot qilsangiz o'zingiz bilan bir vaqtda ota onangizni ham ehtiyot qila olasiz darhaqiqat tojdor virus xavfidan o'zimizni himoya qilish orqali infeksiya tarqalish zanjirini uzamiz bu borada yurtimizda olib borilayotgan chora tadbirlarning ahamiyati katta xususan xorijdan charter reys orqali olib kelingan yurtdoshlarimiz maxsus karantin zonalariga joylashtirilib o'n to'rt kun davomida tibbiyot xodimlari nazoratida bo'lishmoqda bu birinchi navbatda ularning yaqinlari salomatligi uchun muhimdir koronavirusni yengib o'tgan buxorolik bemorlardan biri bizga yuborgan audio xabarda o'z vaqtida karantinga olinishi bilan oila a'zolari ham virusdan himoya qilinganligini alohida ta'kidlab o'tdi bizni buxoro viloyatiga olib kelishdi charter reyslar bilan rossiyadan olib kelishdi o'n to'rt kun karantinga bo'ldik mana shu yerda bizga juda yaxshi qarashdi bu kasalliklar o'sha yerda o'sha bizni olib kelgan vaqtdan keyin aniqlangandan keyin пolniy yo'qolib ketdi tamom qolmadi bizda bunday narsa to'g'ri to'la to'kis yaxshi bo'lib keyin salchiqib o'z oilamiz bag'rimizga qaytdik prezidentimizdan mingdan ming minnatdormiz xalqimizdan minnatdormiz bunaqa kasal ilohim iloyim xuotaolo hech kimga bo'lmasin kamaysin yurtimiz tinch bo'lsin yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek bir qancha mamlakatlarda karantin cheklovlari yumshatilmoqda shu bilan birga ehtiyot chorasi sifatida yangicha yondashuvlar yuzaga kelyapti <yum> betakror va xavfsiz amsterdam shahridagi restoranga shunday ta'rif bersa arziydi bu yerda mehmonlar uchun alohida oynavand bo'linmalar tashkil qilingan ofitsiantlar qo'lqop kiyishgan va yuzlarni himoya vositasi bilan to'sishgan qolaversa buyurtmani maxsus yog'och patnos orqali stolga qo'yishmoqda. Probably... Bu yer haqida ijtimoiy işte, tarmoqlarda o'qib qoldim avvaliga to'g'risi shubhalandim axir begonalar bilan bir joyda o'tirish ayni kunlarda xavfli lekin mana ko'rib turganingizdek hammamiz himoyalanganmiz ushbu restoranda faqat yaqin qarindoshingiz yoki ishongan do'stingiz bilan mehmon bo'lishingiz mumkin xodimlar ham yangicha tartibda ishlashga moslashmoqda biz so hamma narsani to'g'ri tozalashni gigiyena qoidalariga amal qilgan holda xizmat ko'rsatishni puxta o'rgandik va mehmonlarimiz alohida e'tiborni his etishlari uchun chin dildan harakat qilmoqdamiz aslida oynavand bo'linmalardan issiqxona uchun foydalanilgan hozir ham restoranning bir qismida sabzavotlar to... ko'kat va gullar o'stirilmoqda ular o'z navbatida mehmonlarga o'zgacha kayfiyat baxsh etishi shubhasiz larda niderlandiyada oqqushlar voqeasi aks etgan video ham ommalashdi. unda bir muddat ayirliqda bo'lgan qushlar uchrashuvini ko'rish mumkin ushbu qushlar 10 yildirki bitta hovuzda yashaydi yaqinda ulardan biri xastalanib qoldi botulizmga chalingan jonivorga vaqtida yordam ko'rsatilmasa nobud bo'lishi ham mumkin edi shu bois uch hafta alohida joyda muolaja qilindi tuzalgach volontyor ronald Van Gogh uni hovuzga olib keldi va ikki oq qushning uchrashuvini tasvirlarga muhrladi Oh, mevrouw? Ja, Mooi mooi hè. hè? hè? Super he? Bij de blauwe bruggetje zitten ze. Alles weer goed papa? Badi asarlar ko'plab filmlarda oqqushlar sadoqat timsoli sifatida gavdalanadi ko'plab mutaxassislar ham bu fikrni tasdiqlashadi ushbu qushlarning o'ziga xos xususiyatlari haqida zoologiya instituti ilmiy xodimi nodir azimovning fikrlari bilan tanishamiz assalomu alaykum nodir aka assalomu alaykum xayrli oqshom ah barchangizga oqqushlar ta'riflanganidek haqiqatan ham o'z juftiga sadoqatlimi fanda ma'lumki qushlarda juft tanlash turlicha bo'ladi masalan chumchuqsumonlarda har yili juft e, mavsumdan so'ng e, bir birovini tark etadi va keyingi yil boshqa boshqa qushlar e, bir birovi bilan juftlashsa oq qushlarda juft e, tanlashish bir umrlik bo'lib hisoblanadi bundan tashqari yirtqich qushlar ham bir umrlik juft tanlashadi va ushbu juftlik nobud bo'lmagunga qadar birgalikda hayot kechiradi yurtimizda bu qushlarning necha xil turi uchraydi respublikamiz hududida oq qushlarning 3 ta turi e, uchraydi bulardan ikkitasi e, kichik oq qush yer sharining shimoliy qismida e, asosan uya qurib ko'paysa e, ikkinchi tur oq qush shimoliy qozog'iston rossiya mamlakatlarida uya qurib ko'payadi uchinchi tur vishildoq e, oq qush, vishildoq oq qush respublikamizning hududida keng tarqalgan asosan tekislik hududidagi suv havzalarida qamishdorlarda uya qurib ko'payadi ushbu tur asosan o'simliklar bilan oziqlanadi ma'lumotlaringiz uchun rahmat sog' bo'ling ikkinchi jahon urushi davrida o'z yaqinlarini umid bilan kutgan ayollar ham sadoqat ramziga aylanishgan ularga farzandlari dalda bo'lib o'rni kelganda yelkama yelka urushning og'ir yukini ko'tarishgan front ortida xizmat qilgan qahramonlardan biri oytursun opa 75 besh yil avvalgi voqealarni hamon unutolmaydi urush boshlangandan keyin endi hech narsa yo'q kambag'alchilik oyoq kiyim ham yo'q bolam o'shanda endi oyoq yalang maktabga borib keladi oltinchi yettinchi klasslarga u bullar yettinchi klass edi eng katta klass o'n besh yoshimda man ishchi bo'ldim kechasi paxta tuvamiz kunduz kuni lovlov qaziymiz lovlovlarni artib traktorlarga solib poyezd etib armiyadagilarga jo'natib keladi u bo'ldi bu bo'ldi toza kambag'al bo'ldik o'n yetti o'n sakkiz yoshimgacha man ishladim endi shu urush vaqtida hamma mana xafachilik bo'ldi og'aynilar ketdi hech kim qolmadi xudoga <Tribbs> ming qatna shukur shu kunlarni ko'rsatdi yomon kunlar o'tib ketdi bacham o'n bitta farzandni boqdim ikkitasi domullo ikkitasi mana injener udoq svarkachi mana o'n biri ham xudoga shukur <tribbs> hammasi ishlik hozir to'rtta bacham pensiyaga chiqqani yo'q yetti bacham pensiyaga chiqqan qirqta nevaram bor qirqta endi bularni bachalari <tribbs> ularni bachalari <tribbs> yetmish bitta bo'libdi yetmish bitta avara to'rtinchi avlod ko'rdim uchta chevaram bu chevara ana o'sha urush vaqtidagi ko'rgan azobimiz eng yomon kun ana o'sha hozir eng yaxshi kun mana ikki oy bo'lyapti hozirki mana bunga mana bu kun ham o'tar ketar bu kun ham mana to'rt besh kunda Uz o'zimizni o'zbekistonimiz sog' bo'lsin ko'z tegmasin yurtimizga hammamiz tinch bo'laylik an'analar davom etmoqda va buni nurotaning kashtalarida ham ko'rish mumkin dasturimiz davomida navoiylik xonanda dilsuz bilan bog'lanamiz dilsuz xayrli oqshom xayrli oqshom assalomu alaykum karantin paytida uy bekasi sifatida tajribangizni anchagina oshirgan bo'lsangiz kerak albatta har kuni nimadir pishirish kerak har kuni farzandlarimizga nimadir qilib ularni xursand qilgimiz kelgani sababli youtubelardan har xil pishiruqlarni ovqatlarni topib pishirdim o'sha internetdan ko'rgan narsam bittada zo'r chiqqaniga o'zim hayratda qoldim shunaqa bir tamaddixona ochsa ham bo'lar bo'larkan ya'ni o'zim pishiradigan narsalardan yani dilso'z shirinlik anaqasimi yo'q yoki bir bo'ladiku shunaqa bir o'zi qiladigan narsalardan bo'ladigan bir tamada ochish niyati ham bir bo'ldi shunaqa kulib ham qo'ydimda xonandalar qiziqarli chellenjlar bilan ham ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilarni zeriktirishmayapti xususan dugonalaringiz bilan tayyorlagan rolik ko'pchilikka manzur bo'ldi ha endi biz ham uyda o'tirib ijodni sog'indik ijod qilishimizni qo'shiqlar yaratishimizni lekin shu dugonalarimiz bilan birgalikda zerikmaslik uchun ya'ni xalqimizni zeriktirmaslik uchun shu chellenjni biza yo'lga qo'ydik birinchi bo'lib madina mumtoz tashabbuslari bilan bu chellenjni taklif tushdi, ya'ni buni o'zi boshqa qizlar ham qilishgan ekan faqat boshqacha tarzda ya'ni dastu bilan birgalikda yoki bir bül taomlar bilan yoki boshqa narsalar bilan biz mana shu o'zimizni milliy kiyimimizni targ'ibot qilish maqsadida yauaga qarshi deymizmi fikr tashlandi o'rtaga va bizaga bu juda yam yoqdi deyarli bir kun ikki kunda mana shu videolarni hamma o'zini uyida olib va bizga oyibekga katta yordam berdilar buni montaj qilib berdilar chiroyli qilib ushbu chellenj ijodiy yangilikka turtki bo'lsa ajabmas albatta xudo xohlasa yangiliklar qilmoqchimiz ya'ni videolar qilish niyatimiz bor xudo xohlasa bu birinchisi hali oldinda yana bir ikkita o'zimizni rejalarimiz bor bu albatta sir va bitta bitta xudo xohlasa mana shu qizlar bilan birgalikda yo'lga qo'ymoqchimiz suhbatingiz uchun rahmat omon bo'ling rahmat sizga ham rahmat sog' bo'linglar yaxshiliklar yaxshi xabarlar ko'p bo'lsin bugungi dasturimizni shoira va bastakor shahnoz muallifligidagi yangi qo'shiq bilan yakunlaymiz oqshomingiz xayrli bo'lsin xalqimiz birligi vatan yutug'idir biz birga ekanmiz hech kim va hech nima bizni yengolmaydi qo'l keldi bu sinovli kunlar kimga qanday kelishidan qat'iy nazar ibrat bo'lib yengaylik oxirgacha ilohim yaxshilikda ko'rishguncha yaxshilikda ko'rishguncha kimgadir ohir afzal kimgadir qo'l keldi bu sinovli kunlar kimga qanday kelishidan qat'iy nazar ibrat bo'lib kengaylik koxirgacha Uzbekistan'ım canım Yaşlılıkta kuruşkun çen kendi yarım Uzbekistan'ım canım Yaşlılıkta kuruşkun Sırcamlik, bak güzellik konumu kimgadir qun keldi bu sinovli kunlar kimga qanday kelishidan qat'iy nazar ibrat bo'lib yengaylik oxirigacha ilohim yaxshilikda ko'rishguncha ko'rishguncha ilohim odamlikda ko'rishguncha ko'rishguncha yurtboshimiz rahmat deding yaxshilikda ko'rishguncha <laughs> yaxshilikda ko'rishguncha yaxshilikda ko'rishguncha Yaxshilikda ko'rishguncha. yaxshilikda ko'rishguncha Yaxshilikda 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 ko'rishguncha. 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 darrov yaxshilikda ko'rishy <laughs> yaxshilikda ko'rishguncha yaxshilikda ko'rishguncha. yaxshilikda ko'rishguncha do'stlar Yaxshilikda ko'rishguncha. Yaxshilikda ko'rishguncha yaxshilikda ko'rishguncha Yaxshilikda ko'rishguncha. yaxshilikda ko'rishguncha Yaxshilikda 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 ko'rishguncha. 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 ko'rishguncha do'stlar yaxshilikda ko'risgunc до новых yaxshilikda ko'rishaylik yaxshilikda ko'rishguncha aziz yurtdosh omonlikda yaxshilikda ko'rishguncha